assalomu alaykum bolajonlar she'riyatga marhamat birinchi she'rim bobo quyosh va tang biz buni 2018 ming -201 yil may oyida ramazon oyida bir gruruppa pensionerlar tovuqsaga dam olani bordik va shunda oqtoshda quyoshni tong bilan birga kutib oldik va shunda kelib chiqqan she'rim bobo quyosh va tog' ortidan mo'ralab quyosh chiqdi qiyalab savo yuzi bozarib yal yal yondi qizarib oltin boldoq boylandi simyog'ochga joylandi ko'k maysalar shitirlab sano aytdi pichirlab yam yashil maysazorlar nurga cho'mgandi bordek ko'ka agan tog'lar qoalar turar tipdek olam munavvar bo'ldi nuru chorogbon bo'ldi xush kayiyatdillarda charchoq qissi yengildi mayin esgan shaboda tong kuychisini uyg'otdi samodan boqib quyosh yer ko'kni uyg'otdi aks sado kelib tog'dan zamin qo'zg'oldi birdan yorug' yuzli oppoqdan quyoshga berar salom biz ham bobo quyoshni tong bilan birga kutdik Sahiy quyosh nurlarini tanga davo deb yutdik ey qudratli ulug' zot san oliy himmat ikki olam saodatin insonga deding har vaqt qorbobonin do'ppisi xani qish chillasi kirdi tish qayrab go'yo osmon oq sepin yoydi dala qirlar uyquga to'ysin qahraton qush ko'rpasin bersin ana shamol uchib kelmoqda yer ko'kni kuchib kelmoqda tuynukdan ham tomdan tomdayumalab qo'shiq aytib chapaq chalmoqda bolakaylar shodonchuqurchuqdek de, yayrab quvnashar qordan yasab keksa bobosin atrofidagi aylanishar qor boboning qani uzun paypoq hassasi qani toping toping atlas belbog'ni bekasam to'n uzun paypoqni keling tezda tancha quraylik qorbobomiz shodon ko'raylik bo'rondan ham issiqdan asrab yuragimiz qovuriga o'raylik bo'ynoq bilan boroq mushuq qish chillasi qahraton elu yurt bo'lsin omon bo'ynoq bilan qo'y chopdilar maktab tomon kech qoldimi kech qoldimikin deya svetofordan o'tdilar bir birini quvalashib maktabga ham yetdilar darslarga bo urildi so'roq savol boshlandi kim erta keldi kim kech yo'qlamaga joylandi qani turchi boraqo'y o'tgandi qaysi darsni bo'ri nima degandi tulki nima yegandi bo'ri baliq yegandi tulki voy voy degandi yana boshini qashib balig'ing hom degandi bo'ynoqqa keldi navbat qochmoqlikka shaylandi boroqvoy bo'ynini cho'zdi olapar yo'lini to'sdi olapar darsni o'tar bo'ynoqni savolga tutar qani bo'ynoq doskaga senga savol o'zgacha bo'ynoqvoy bo'yning oppoq senga savollar qop qop qora baxmal dehtanang kamzul kiydingmi sen ham men oqmi yo qorami meni dadam sevadi mendan xursanddir oyim meni ko'rsa kuladi hamma qiyqirib kuldi bo'ynoq kimligini bildi katta jurnalga katta besh qo'yildi albatta ahil inoq ikkovlon uyga qaytdilar omon bo'ynoq bilan boraqo'y do'st tutindi hoynahoy deb yolvordi yozda issiq beyomon Qıdır da la daşna səyərə çıxdı timsah pisant etməyisını. Quyuş olu saçardı, bərçə conzad qaçardı. Timsah dili asılıb suunu izləb çapardı. Uyon-buyon yugurdu, gözünə su göründü. Urmon içində katta hovuz vardır əlbəttə. Urmon ahlı qorxuundan öpkanı çöpkəildi. Timsah hovuzdamazda dedi də sözü getdi. Şovşu -şov oldu əlbəttə şirxonga yetti zumda. gazabnoq sher quturdi dushman tumsoq tutildi kafasga joylanni daraxtga osing dedi dumidan bog'lang tezda tilini kesing dedi timshoh dod deb yovordi bilmabman deb tartibni o'rgating qoidaga men noshud betartibni shunday qilib o'rmonda sherxon podshoh bo'ladi podshoh sher adolatdan hukm o'qib turadi ikki dos, ikki dos edi inoq alining holi chatoq xuddi yurar kasaldek boshi bo'lgandi qovoq bune hol dedilar bune hol bo'ldilar lol o'rtada azib sir bor alida aliga ne bo'ldi der vali g'am g'am valida g'am alam vali ala. bor sababini bilolmasdan do'stlar do'stlar edilar garang ali ali do'stim sog'misan vali do'stim bormisan sado chiqmas ulardan ikki inoh do'stlardan g'am g'ussa sababi ne do'stlar arazimikin besh kun bo'ldilar sarson ikki do'st dili vayron bir birini ko'rganida chaqqandek bo'lar ilon ikkisi bir birini yo'qotgandek bo'ldilar bir birini yuragigi o'q otgandek bo'ldilar haftaning oxirida do'stlar shaddon edilar bir birini quchoqlashib jilmayishib turdilar sinfda bo'ldi bayram do'stlar bo'ldi yana jang do'stlarning bu sirini garang do'stlar topishdi darhol kekni unutdi alhol rahmat sizga ikki do'st bo'ling shunday inoq do'st bu she'rimiz nabiram chorosning ustozi yoqutoyga bag'ishlanadi bu nabiram chorosning aytgan so'zlari ustozimdir yoqutoy so'zi shirin xuddi o'g'lim qizim deb aytar ustoz osmonimdagi oy bizni suyib erkalar jonini fido etar mehri daryo ko'ksi bog' yuragi qordan da oq sog' bo'lsin ustoz onam qaddi judayam ko'rkam umri chinordek bo'lsin ko'zlari nurdek ravshan sizni juda sevamiz erta tong sog'inamiz bog'chaga borgan chog'da dil yayrab quvonamiz adolat tarozisi o'yinqoroq qo'zichoqlar teshdi qo'shni uyini kechau to tonggacha ta qo'zichoqlar o'yini uxladilar maza qilib tun yarmidan o'tganda marab Mərə, marab qo'yardilar zargilamda yotganda uyg'onishib qo'zichoqlar tunuq tomon chopishdi unutmabdi o'z uyini o'z qo'rasini topishdi xudi'od keib gerdayshdi qo'shnilar bir biriga to'xtalib ters qo'shnilar ish ochilib ochilibqoziga ham yetgandi bu beodoblar dastidan ko'ngillar dars ketgandi qo'shnim meni aytsam taqsir beg'odob qo'y boqibdi o'zini uyini asrabdiyu menga bir qazibdi loqaytli hurmatsizlik ustidandir shikoyat agar sizga aytsam buni bu bir xatsiz jinoyat tarbiyalan qo'shnimni ham qo'zilarni albatta agar bunga bo'ysunmasa ayblari bo'lsin katta qo'zichoqlar marar edi tushunmas hech taqibni taq, qozi ko'zi kular edi topganday zo'r tartibni qozi uzoq o'yga toldi asta yo'talib oldi adolat tarozisini osib qo'zilarni tarbiyasiga oldi sayohatchi qurbaqa sayrga chiqdi yakka bir beozor qo'lbaqa shamol uchirib ketdi hakka ko'tarib ketdi osmon falakka uchdi qurbaqa cho'chib tushdi rahm qil de bir bora ko'z yosh to'kib yolvordi hakka oy edi xursand ovu baroridan keldi bir kuni yem ishtayin shamoldan o'rgilayin bo'ron quturib ketdi yer somon titrab ketdi hakka sayrab qo'rquvdan baqani tashlab ketdi omon qoldi qurbaqa tunda sayrar shunaqa qayerda qoldi yakka uzun dum o'g'ri hakka shundan buyon maqtanib say sayohatga chiqdim der bu sayohat mag'zini mana endi chaqdim der Barak bara qo'yni haydadilar o'g'ri tomon deyishib neni ko'rsa yeb qo'yarmish qo'lini cho'zib kerishib bir oydirki uy egasi undan nolib yuradi jahli chiqsa bara qo'yni tutib olib uradi ochofatlik evi bilan ey pah, pahmoqvoy do'siam shorin qurib qolmasaydi xonim g'azabkor biram kimga kunim qoldi deya uy egasi irg'andi ostonada boraqoy ham supurgi yeb siylandi o'g'ri tomoq ko'rsa yeb qo'yarmish sichqon bilan kelishib siconbilan keiibqishdan chiqdim eson omon maza qilib yashayman sichqon ovlab sichqon quvlab sichqon uyim poylayman hech kim meni hayday olmas quvlasa ham yetolmas men tulkidek abjir choqqan pashshamasman tutolmas maqtanardi boroq poshsho o'zimga xon bekman deb gerdayishi bir olamcha men quyonman sherman deb yura yura holi qurib zerikdi shu yurishdan qutulolmas endi boroq shum taqdir shu turishdan boroqvoyni haydadilar o'g'ri tomoq deyishib neni ko'rsa yeb qo'yarmishii yoz ham o'tdi kuz keldi tishim qayrab qish keldi dumi taroq boroqvoy endichi holingavoy pag'a pag'a qor yoqqanda maza qilib yayradi beshinchi kun qahraton qish oyoq qo'li muzladi boroq yotar uzuk unda taroq dumin qisqancha ostonada hushdan ketdi ko'zini ochib yumgancha ko'zini ochib haryon qarab tush emasmi der edi uy egasi kulib turar issiq issiq sut tutib boroq unsiz yig'lar edi ko'zi yoshga to'lgancha xursandlikdan titrar edi yemayman va ichmayman degancha anjir bog'dagi bir tüp sarxal, sarxal. Top tup anjir mevasi sarxil sarxil shoxlarda tugdi to'p to'p xuddi bog'langan zanjir daraxt qaddim bukibdi mevasi bargidan ko'p har biri mushtim kabi bir ikki juda ham ko'p sanamay sakkiz demang sanoi mingdan ortiq gar pishdi oltin anjir dardlarga davo de hamdir yesangiz maza deyman anjirlar toza deyman ona yer saxovatin to'kibdi turasa deyman rahmat